Kalaamız bugun zo'r ko'rib tashla. Assalomu alaykum. Bugungi lokatsiyamiz Beshni ko'prik. Sotuvda shu toza domimizda 3 xonali kvartiramiz bor. Birinchi etajda коробка состояние da xohlaganini remont etasizlar. Места zo'r, gech taylanmoq ham zo'r, yozdan to'g'ri chillada chiqasidan to'g'ri havoda kella otib berasiz yurtdoshlar. Ajoyib место. Esa danishlarni tashlab qo'yamiz, kvadratlarni ekranda yozib qoldiramiz, like подписка so'rab qolamiz desa, yetdik. Joyimiz ham yetib keldik yurtdoshlar. Podyezdlarimiz аккуратный qaranglar. Birinchi etaj. Ham yerimiz fon etilgan, mehmon kelsa ham uyaltiradigan yer emas. Esa ichki qismi bilan tanishib chiqamiz yurtdoshlar. Kirgandan koridor xonalarimiz alohida, yana pishgan karish ko'rib turibsizlar. 100% pishgan karishdan domimiz. To'g'ridagi xonamiz katta zalimiz. Oynasi katta. Hovli joylar tarafga qarab turibdi. Потолок larimiz yana baland. Akim стяжка bo'lgan, черновой стяжка bo'lgan. Bu yoqda санузел. Sal qorong'iroq aralashtirmaysizlar. Bu yoqda уже спальня lar. Bir кухня. Счетчик lar ham o'tib turibdi, qaranglar yana. Bu oynamiz ham hovli joylar tarafga qarab turibdi yana. Bu xonamiz спальня miz. O'zim remont etaman, o'zim didimda etaman deydiganlar uchun zo'r variant yurtdoshlar. Ko'p yerda borasizlar, bilasizlar, обои yoqmaydi, masalan, laminat yoqmaydi, натяжной yoqmaydi. Bunday joy olsangizlar, o'zlaringiz remont etib turib taxlayverasizlar, o'zlaringiz arzonroq tushadi baribir. Bu xonamiz ham katta xona, ikki oynamiz bor yana. Ko'rib turganlaringizdek, plan ham нормальный. Xonalarimiz ishi deyish emas. Bahasi 5,5 million so'mdan. Ekranda berilgan nomerlarga telefon etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar.